islom mahachevga qarshi chempionlik jangda dastin poriya zarbalardan himoyalanishi va u zarbasini tik turgan holda berish imkoniyatini izlash kerak maykl chenler ushbu jang haqida dastinga islomni yutish taktikasini tushuntirdi shuningdek konor makgregorning shikastlangan oyog'iga berilgan zarbalar evaziga g'olib bo'lmoqchi emas sarukyan esa va'dasini bajara olmadi va chempionlik uchun maxachev bilan jangdan qochdi video davomida barcha yangiliklar haqida batafsil bilib olamiz demak biz boshladik o'z omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz omad ссылкаsi video ostidagi kommentariyada bo'ladi agarda ro'yxatdan o'tayotib tahlil mm promokodini tersangiz birinchi to'llargan pulingiz uchun homiylarimiz tomonidan naqd ikki million olti yuz ming so'm bonus pulini taqdim etishadi maaev bilan jang qilish uchun poliyaga maslahat berdi uning gaplari hammaning imkoniyati bor islam yaxshi inson uni hurmat qilaman dastin zarbalardan unchalik yaxshi himoyalanmaydi va bu uning uchun asosiy xavf u qo'rqishdan boshqa iloji yo'q u keyingi yetti haftani qanday o'tkazishini bilmayman lekin u albatta islamning tegdaunlarda qanday to'xtatish haqida o'ylashi kerak ammo dastin juda qattiq zarba beradi va uning yuragi chempiondek men dastinni men bilan jang qilgan eng ko'p mahoratga ega yigit deb o'ylayman dedi maykl chenler jang haqida shaxsiy fikrim menimcha islomning aql zakovati dastinga zarba berishga imkon bermaydi bu yerda hamma narsa aniq ko'rinmoqda ammo jangda hamma narsa ham bo'lishi mumkin va habib jamoasi barcha mumkin bo'lgan baxtsiz hodisalarni minimallashtiradi islom aql zakovati dastinga e zarba berishga imkon bermaydi islomning kurashda greplingda kuchda o'lchamda ustunligi bor va menimcha islom uni muddatdan oldin mag'lub etadi bu kamar uchun jang va unda islom yaxshiroq siz ham shaxsiy fikrlaringizni kommentariyada yozib qo'ying biz davom etamiz eslatib o'taman islom mahacheev va dastin poi o'rtasidagi jang birinchi iyun kuni yfc uch yuz ikki turnirining asosiy jangi bo'ladi va maykel chanler yigirma to'qqizinchi iyun kuni yfc uch yuz uchda konor makgregor e bilan jang qiladi konor McGregor jiddiy jarohatdan keyin oktagonga qaytmoqda Michael Chandler jarohatlangan oyog'ini ta'qib qilishdan xavotirlanmasligini aytdi chellerning so'zlariga ko'ra u o'z uslubini o'zgartirmoqchi emas va zarbalarga e'tibor qaratadi uning gaplari "Bu oyog'ini shikastladi lekin men o'zim bo'lishga e'tibor qaratmoqchiman va bu har doim mening tezkor zarbalarim bo'lgan bosh va tanaga kuchli zarbalar mening o'ziga xos uslubimda to'liq gaz bundan boshqa narsa haqida o'ylash men uchun ahmoqlik raqibingiz oyog'ini shikastlasangiz bu har doim yaxshi bu uning harakatini o'zgartiradi zarbalarining kuchini pasaytiradi lekin men bu kurashda uning oyog'iga zarba bermoqchi emasman shuning uchun bu haqida ko'p o'ylamayapman bu oxirgi besh yilning eng zo'r jangi konorga qarshi habib jangidan beri eng zo'r bo'ladi makgregerning raqibi nurmagamedov kabi zo'r demayapman axir habib dunyodagi eng zo'r musulmon sportchi ammo 30 iyun kuni jangovar sport tarixidagi eng buyuk yulduzning qaytishini ko'rasiz men makgregerni shunaqangi dahshatli mag'lubiyatga uchrataman balki uni boshqa oktagonda ko'rmaysiz dedi Michael Chandler. eslatib o'taman ushbu jang 29 iyun kuni bo'lib o'tadi chenler konorni eshitmagan ko'rinadi uning oyog'i endi titandan va endi bu yutqazadigan Connor emas balki bu terminator chenlerga hurmat ammo Connor'ning faqat shikastlangan oyog'idan foydalanish erkaklikemas ushbu jangda ustunlik sizningcha kim tomonda Connor yoki chenler menimcha oltmishga qirq chenlerning foydasiga siz ham kommentariyada fikrlaringizni yozib qo'ying bizda oxirgi va yanada qiziqroq yangilik arman aliverani yutganidan so'ng o'ziga bo'lgan ishonchi yanada oshdi va yana bir bor islomni nokaut qilishga va'da berdi danayt esa tezkor ushbu jangni tashkil qilishga rozi bo'ldi ammo arman jangni rad etdi bunga sabab mashg'ulotlarga qaytish uchun unda vaqt kam edi natijada ufc rahbari danayt Islom maxachev va Dustin Poirier o'rtasidagi chempionlik jangini rasman e'lon qildi jang 1 iyunda bo'lib o'tadi ehtimoliy jang haqida mening shaxsiy fikrim menimcha sarukyan va'dasini bajara olmadi va chempionlik uchun bahsi hamyurtini nokautga uchrata olmaydi u islomni nokautga uchratishiga juda katta shubham bor men uning alivyera bilan jangini ko'rdim va u kurash orqali alivera ustidan g'alaba qozondi men islom yanada kengroq ekanligiga ishonaman sarkyan maxachev uchun poriyaga qaraganda qiyinroq raqib islom u bilan qiyinroq vaqtni boshdan kechiradi bu aniq lekin arman uni nokautga uchratishiga shubha qilaman arman juda ko'p gapirdi menga islom bilan jang ber menga islam kerakmen men uni uraman nokaut qilaman mana jang uchun shartnoma berildi tayyorgarlik lageri uchun vaqtni kamligi sabab jangni rad etdi islom ham jismonan ruhiy jihatdan ham boshqa darajada aniq bo'lgan jang islom va Poirier jangi ushbu jang galibi, katta ehtimol bilan arman Sarukyan bilan jang qilishi mumkin video haqidagi shaxsiy fikrlaringizni kommentariyada yozib qo'ying sizlar bilan har kungilik tezkor sport yangiliklari bilan tahlil mmn kanali edi keyingi roliklarimizda ko'rishguncha barchangizga xayr